Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hamma-hammaga. Ismim Sherzodbek, siz Sherzodbek kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlarga shu yangilikni aytish uchun oldin bir narsa so'rab qolaman. Like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang. Biz boshladik. Salaringiz, hozir kirishdan oldin patent narxini 2021 yilgi narxi chiqdi. Patent narxi, men shuni hozir ko'rsatib o'tmoqchiman. Qancha bo'ldi va qancha qo'shildi? Vladivostokdagi narxini aytayapman. Boshqa shaharlar zo'r ishlab bormaganim uchun o'sha shaharlarni bilmayman. O'shuncha faqat Vladivostokdagi narxni aytayapman. Hozirgi kunda hamma biladi, mana 2020 yil patent narxi 5656.60 kopek to'lib kelyapti. 2021 yil yanvar oyidan boshlab 6710 rubl to'lanadi. Oh. Endi shu hisobda 1054 rubl ustiga qo'shilgan. Endi bilmadim, aslida endi ishlaymizmi, ishlamaymizmi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu borada endi 2 aylık to'layman desangiz 13420 rubl. 13420 rubl bo'lar. Bir oyga 6710 rubl to'lasangiz, endi shu hisobda 90 dollar bo'lar ekan bir oylik to'lov. Endi registratsiya bilan 100 dollardan oshib ketadi. Har oyga endi 100 dollardan to'lanaveradi. Bugün aytmoqchi bo'lgan gapim shundan iborat edi. Videoga like basıp, podpisatsiya tugmasini basıp, qo'ng'iroqcha tugmasini ham basıp qo'yishni unutmang. Qiziqarli videolar nasib xudo xohlasa chiqishni davom etadi. Kanalimizni kuzatib boring.